Keling, ozgina Markaziy Osiyo haqida gaplashamiz. Bilasiz, bu hududda Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va vatanimiz O'zbekiston joylashgan. Buyuk Ipak yo'li savdo tarmog'ining chorrahasi sifatida tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan. Sharq va G'arbni bog'lagan Ipak yo'li Markaziy Osiyo orqali o'tib, mintaqani savdo va madaniy almashinuv uchun muhim markazga aylantirgan. Markaziy Osiyoning Rossiya, Xitoy va Eron o'rtasidagi strategik joylashuvi geosiyosiy ahamiyatga ega hisoblanadi. Bu yirik davlatlarning har biri Markaziy Osiyo mamlakatlarining asosiy savdo hamkorlari hamdir. Lekin bu hudud quruqligining 60% ga yaqini haqiqatan ham cho'l landshaftlari bilan qoplangan. Bular Turkmanistondagi Qoraqum cho'li, O'zbekiston va Qozog'istondagi Qizilqum cho'li va Xitoyning g'arbiy Shinjon viloyatidagi Taklamakan cho'lining bir qismini tashkil qiladi. Afsuski, Markaziy Osiyoda suv tanqisligi ortib bormoqda. Qurg'oqchil iqlimi va chuchuk suv manbalarining cheklanganligi tufayli suvni boshqarish va sug'orish muammolari kuchayapti. Suvni tejashga undayotgan juda ko'p chaqiruvlar esa o'ta jiddiy. Ishonamizki, siz ham buni his etib, kelajak uchun o'ylab qadam tashlaysiz. Like va yaqinlaringizga eslatma sifatida jo'natib qo'yishni unutmang.